Vayner Xoliqjon Samadov 7 sutkaga, uning 4 nafar sherigi esa 5 sutkaga qamaldi. Bu haqida Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, Buxoro shahrining Namozgoh ko'chasida suratga olingan video lavhada Vayner o'z boshqaruvidagi Nexia avtomashinasida harakatlanib, yo'l belgisiga qasddan shikast yetkazadi. Videoda Vayner 2 nafar lavha qahramonining ustiga mashina haydab borgani aks etgan. Video bo'yicha viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, avtomashina uni haydagan fuqaroning shaxsiga aniqlik kiritildi. Mashina jarima maydonchasiga joylashtirildi. Vayner Xoliqjon Samadov va uning 4 nafar sherigiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan ma'muriy ish qo'zg'atilib, ish jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro shahar sudida mazmunan ko'rib chiqildi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot guruhi katta inspektori Ulug'bek Shukurlayevning aytishicha, videoda ishtirok etgan jami 4 nafar fuqaroga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasi tartibida 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Shuningdek, ushbu holatning asoschisi bo'lgan Xoliqjon Samadov ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir qator moddalariga asosan aybli deb topilib, unga uzul kesil 7 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi.